Ularni ko'rishga Qozog'istonga keldi, Benyu shahriga. Bundan 1.5 yil oldin ushbu bemorim qozog'istonlik Qozog'iston Respublikasini Mang'istov viloyati Benyu shahridan Serim ağam Guillain-Barré kasalligi bilan xastalanib, nogironlik aravasiga o'tirib kelgandilar. Alhamdulillah, mana hozir ancha yaxshi bo'ldilar. Bemalol o'rnidan turib yuryaptilar. Dastlab kelgan paytlarda bemorimda asosan ikkala oyog'ida keskin darajada harakat cheklanishi, yurishga qiynalish, o'tirishga qiynalish, shu bilan bir qatorda qo'llarda ham harakat cheklanishi, ya'ni o'ziga kerakli bo'lgan birlamchi ishlarni qila olmasdilar, ovqat yeyishga qiynalardilar, kiyimini kiyishga, tugmasini qadashga juda ham qiyinchilik bilan amalga oshirardilar ishini. Mana hozir xudoga shukr, ancha holatlari yaxshi bo'ldilar. Manda to'liq holatda 3 marotaba ketma-ket davo muolajalarini oldi. Ushbu davo muolajalarida har safar yangi o'zgarishlar bo'ldi. Bu natijalarni avvalgi videolarimizda ham ko'rib borsalaringiz bo'ladi. Nima shikoyatlar bilan keldingiz? Oyog'imni ko'tara olmayman. Qo'limda kuch yo'q. Yurishga qiynalasiz. O'zingiz tura olmaysiz. Xo'p, qani bitta turib beringchi hozir o'zingiz. To'g'ri turib keta olmaysiz? Yo'q, yo'q, boshqa. So'rib o'tiradi. Xo'p. O'zingiz tikka tura olmaysiz, to'g'rimi? Tikka tura olmaysiz. Turishingizga atrofdagilar yordam berish kerak, Tura olmaydi. Xo'p, bizni Serim og'amiz ana o'zlari turib yurishni boshladilar. Bularni ko'rishga Qozog'istonga keldi, Benyu shahriga. İnşallah mana o'zlari turib yurib qoptilar. Xo'p, Serim aka, hozir mana 3 oydan 4 oydan keyingi holatingiz. Bitta turib ko'rsatishga harakat qilib bering. Mana. Ko'rdingiz, juda yaxshi. Juda yaxshi. Zo'r. Bo'ldi, bo'ldi. Ajoyib. Xo'p, Serim aka, ahvolingiz qanaqa hozir? Yaxshi bo'ldingizmi? Sog'lig'ingiz tiklandimi? Hozir qanaqa o'zgarishlar o'zingizda? Aytib bering. Xudoga shukr, hozir yaxshi. O'z-o'zimni yura olaman, o'zim o'tirib tura olaman. Bari yaxshi hozir. Avvalo Alloh, ikkinchi Sovetjon Orasqa. Sog'ingiz shukr, rahmat aytaman. Xo'p, 1.5 yil oldin siz nima shikoyatlar bilan kirib kelgandingiz oldimga? Sol ikki qo'l ikki oyoq yasamay qolib kolesikida keldim. U kezda qiynaladi edim o'tirib turuvga, yo'ldoshim o'tirib turib, odam kerak edi ko'maklashetin turg'izuvga. Odan keyin 3 rit 3-chi lishini olib o'tirdim, hozir shukr. Shaxsi o'z-o'zimga yurib o'tirib turib yurim hozir. Bari yaxshi. Allohga shukr. Hozir birovning yordamiga muhtoj emassiz. Hammasi yaxshi. O'zim ya. O'zingiz bemalol o'rningizdan turib xizmatingizni qilyapsiz hammasini. Juda yaxshi. Biz bundan xursandmiz. Doim sog' yuring, hamisha. Hozir tiklanganingiz bo'yicha 1-2 tekshiruvlarni qilib beraman. Xudo xolasa o'zlaringiz natijalarini ko'rasizlar. Sog'liq birinchi o'rinda. Doim sog'lig'ingizni asrashingizni tilab qolamiz. Hozir sizlarga bemorimizni avval kelgandek holatini ko'rsatamiz va hozirgi natijani ham ko'rsatib beramiz. Boshlanganiga 4 oy. 4 oy bo'ldi. 4 oy bo'ldi. Guillain-Barré o'tkazgansiz. Guillain-Barré. Guillain-Barré kasalligini o'tkazgansiz. Xo'p, qani bitta turib beringchi hozir o'zingiz. To'g'ri turib keta olmaysiz? Yo'q, yo'q, boshqa. So'rib o'tiradi. Xo'p. O'zingiz tikka tura olmaysiz, to'g'rimi? Serim aka, qo'llaringizni tepaga ko'taring. Qiynalmayapsizmi? Juda yaxshi. Oyoqlarni tepaga ko'taring. Juda yaxshi. O'rningizdan turing. Juda yaxshi. Og'am, o'rningizdan turib endi bitta yurib bering. Juda yaxshi. Og'irlik yo'qmi? Yo'q. Qiynalmayapsizmi? Yo'q. Juda yaxshi. O'tiring.
Ağam, sağ bolin, hamisha ishlaringizga rivoj. Sağ ol, rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishli nasib qilsin. Xudo xolasa. Ha, Qozog'istonga borib turamiz, xudo xolasa, ko'rib turamiz sizni yana. Yaxshi kunlarda, xursandchilik kunlarda O'zbekistonga keling. Sağ bo'lib bizni ko'rgani keling. Sağ ol, rahmat. Ishlaringizga rivoj.